Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, abituriyent bilan suhbatimiz davom etadi. Bu galgi sonimizda endi 10-sinflar bilan ham maqsadlari haqida gaplashamiz. Qani, bizda xususiy maktabimizda o'qiyotgan 10-sinflar ham o'zlarining tanlangan universiteti, tanlangan sohasi va 5-10 yillik maqsadlari bormi va u maqsadlari yozib qo'yganmikan, shular haqida suhbatlashamiz. Demak, bugungi suhbatdoshimiz Toshniyozov Husan. Husan, xush kelibsan. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Husan neçin sınıfsın? 10. sınıf. 10. sınıf. Yaşın neçide? 16. 16 yaşı. Demek kaysi üniversiteye kirmoqchisan? Amerikan Top Üniversitesi hazır günde Kaliforniya Üniversitesi'ni tanladım. Aha, Kaliforniya Üniversitesi nima uchun? Kaliforniya Üniversitesi'de Business Management rivojlantirish sohasida o'qimoqchiman. Business Management rivojlantirish. Management rivojlantirish. Nima uchun? Kelajakdagi niyatim chet el universitetlarini O'zbekistonga olib kirish, Islomiy bank bilan bank i universitet ochmoqchiman. Shuning uchun 4 yil universitetda o'qiyman. Shu vaqt davomida universitetlarda menejerlik yoki kirish ish o'rganaman universitetda. Keyingi maktab universitet bitirgandan keyingi 4 yillikda Islom banklarida ish o'rganmoqchiman ishlab. Undan ko'ra Islom banki rivojlangan davlatga borsang yaxshimasmi? Hozir kunda eng zo'r ta'lim sistemasi Amerikada bo'lgani uchun ta'lim sistemasi Amerikadan o'rganmoqchiman. Ha, ta'lim berish sistemasi Amerikada o'rganmoqchisan. Juda ham yaxshi. Demak, soha ta'lim sohasi. Ta'lim sohasi. 1 yillik maqsading? 1 yillik maqsadim 1 yildan keyin IELTS 8 SAT 1500 plus bo'ladi. Amerikada o'zimni tasavvur qilaman 1 yildan keyin shu Kaliforniya o'quvchisi sifatida. 1 yildan keyin Amerikada. Yaxshi. Hozir azizlar 2022 yil may oyidamiz. Demak, ro'parosi 1 yildan so'ng Amerikaning Kaliforniya universitetiga kirgan bo'lasan, xudo xolasa. Shunaqami? Yaxshi. Husan, demak 5 yillik maqsading bormi va 5 yildan so'ng o'zingni qanday ko'rasan? 5 yillik maqsadim bor. 5 yildan maqsadimdan keyin 4-chi kursni tugatgan bo'laman shu vaqtda. Va men o'zimni Amerikaning 4 top universitetlarida menejer sifatida ko'raman. Ya'ni ularni ta'lim sistemasini chuqur o'rganish sifatida menejerlik qilmoqchiman ular top universitetlarida. To'xta, demak sen 4-chi kursni bitirgan paytingda universitetni ichiga ishga kirib olgan bo'lasan. Shunaqa bo'ladi. Yaxshi. Nima uchun? Amerikani kuchli ta'lim sistemasini O'zbekistonga olib kirish uchun, ya'ni o'rganish uchun, chuqur o'rganish uchun. O'sha universitetda faqatgina o'qish senga yetmaydimi? Menejerlik sifatida, masalan, biz bilmaydigan qirralari ham bo'lishi mumkin universitetda. Shuning uchun aynan universitet ochganda O'zbekistondagi ta'limning yamoqlarini yopib ochmoqchiman. Shuning uchun menejerlik sifatida ham ishlamoqchiman. Gap yo'q. Juda ham xursandman. Talabalik paytingda nima ishlar qilmoqchisan? Talabalik vaqtida birinchi o'rinda Amerikaga borganda hamma ofitsiant qiladi. Buni juda katta odamlardan eshitganman. Keyin ishlarim shu o'zimni kontraktimni o'zim to'lamoqchiman. Bu degani sen ofitsiant bo'lmoqchimisan? Ofitsiant bo'lmoqchiman. Talabalik vaqtida o'zim aytganda universitetga ishga kirib, shu kampusda ishlamoqchiman o'zim. Ha, universitet ichida, kampusda ichida ishlamoqchisan. Ofitsiant bo'lib. Yo'q. Shu o'qituvchilik yoki o'qituvchilik keyin o'zim qiziqqan soham YouTube'da. Kechirasan, universitetda senga o'qituvchilikka ruxsat berarmikan? Yo'q, endi shu menejerga yordamchi sifatida bo'lsa, assistent yordamchilar bo'lib administratsiyalarda. Keyin o'zimga yoqadigan narsa YouTube'da video olish, vlog olish, shu narsaga qiziqaman. Shu narsa orqali ham hozir pul ishlasa bo'ladi. Yaxshi. Universitetda kontrakt pulini kim to'laydi? Birinchi kursda uydagilardan olaman. Keyingi kurslarni o'zim ishlab to'layman. Sen aytdingki, boy SAT'dan 1500 dan yuqori olaman deding, IELTS'dan 8 olaman deding. Bu bunaqa natijaga 100% grant beradi-ku. 100% grant olishga ishtiyoq yo'qmi? 100% grant o'zi harakat shuning uchun masalan SAT topshirmagan bo'ladimi? Sen aytdingki, uydagilarni to'layin deding. Endi u aynan bizga bog'liq bo'lgan narsa emas. 109 ayiz bo'lsa ham, u narsa universitetga bog'liq narsa bo'lgani uchun B planni ham o'ylab qo'yish nima maqsadim bor? Ha, hozir uydagilarga zakaz berib qo'yibsan, kontraktni pul yig'inglar. Agar pul yig'ib qo'ysa, keyin boshqa narsa ishlatar ekan. Ha, yaxshi. A planda demak, grant yutish. Grant yuta olmasang, ota-onang tayyor to'lashga. Yaxshi. Xo'p.
Mabodo tasavvur qilinglik, Kaliforniya universitetiga o'qishga qabul qilinding, lekin senga grant kam ajratishdi. Oyiga deylik 15 ming dollar yoki 20 ming dollar atrofida kontrakt puli chiqdi. Uydagilaring aytibdi, "Husan, o'g'lim, bunaqa 15 ming, 20 ming dollar kontraktda to'la olmaymiz, yiqqan pulimiz ham yetmadi. O'shanda nima qilasan?" Bir yil yutqazib bo'lsa ham, keyingi yil yana o'qiyman. Yana o'qiysan. Niyatim bitta, o'sha o'qisam Amerikada, bugun obshi uydagilarga ham aytganman, O'zbekistonda o'qimayman, o'qisam Amerikada o'qiyman deb aytib qo'ygan. Shuning uchun yutqizsam ham keyin Amerikada. Demak, bir yil bo'lsa ham vaqtingdan kechib Amerikada o'qiyman. Shunga tayyorsan. Ha, kimdir seni ustingdan kulib yursa-chi, "Ha, Husan, shuncha o'qiding, mana bir yil yiqilding" desa-chi? 4-5 yildan keyin kim ustingdan kulib? O'o. Juda kuchli javob bo'ldi, gap yo'q. Yaxshi. Demak, 10 yildan keyin planlaring qanday? 10 yil ichida sen 10 yildan so'nggi holating haqida gapirib ber. 10 yildan keyin O'zbekistonda yagona hamma sharoitlariga ega bo'lgan universitet ochish, yotoqxona hammasi hal bo'lgan, zo'r, har tomonlama chuqur o'ylangan universitetim bo'ladi. Bundan tashqari 10 yillik plan ichiga kiritilgan Islom banki ochmoqchiman O'zbekistonda. Ham universitet ham bank ochmoqchisan. Birinchi universitet, keyingi faoliyatim davomida Islom banki. Universitetingni nimaga ixtisoslashgan bo'ladi? Universitetimda hozir O'zbekistonda yo'q bo'lgan soha Islom moliyasini kiritmoqchiman. U aynan bir fan emas, bitta fakultet sifatida kiritmoqchiman. Ma'nodangiz? Yaxshi. Endi hamma e'tibor bermaydigan joy. Hamma maqsadlaring yozilganmi? Hamma maqsadim yozilgan. Ikir chikirgacha yozilgan. Qayerda yozib qo'yapsan? Bloknotga yozilgan. O'zimda Telegramda kanalim bor, shaxsiy, hech kim bilmaydi. My Dream degan kanalim bor. Keyin bu narsa My Dream, mening maqsadim emas, mening orzuim. Shunaqa? Yo, maqsad, orzu, kuchlimi, orzu kuchlimi? Maqsad kuchli. Nomi shunaqa, lekin o'zimni hamma maqsadlarim yozib qo'yilgan, ikir chikirgacha bu maqsad Telegramda yozib qo'yilgan. Ha, bugun ham maqsadim haqida o'yladim. Har kuni maqsadimni o'ylashga vaqtim bormaydi. Har kuni maqsading o'ylab ko'raman. Mana masalan, universitetda formani o'ylashim mumkin. Mana shu narsa har kuni o'ylayman. Nomini o'ylayman, formani nomlarini o'ylayman. Formalar qanaqa? Hozirda 16 yosh bo'lib turib, 10-sinf bo'lib turib, demak, sen ochmoqchi bo'lgan universiteting haqida o'ylayapsan. Dekoratsiyasi haqida o'ylab ko'rganman bu narsalarni. Ma'nodangiz? Juda ham yaxshi. Sen kirmoqchi bo'lgan universitetda qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Aqlli, boy, kelajakda hamkorlik qilishga loyiq kursdoshlar, ustozlar. Xo'p, aqlli, boy. Boy deganda qanday? Senga pul beradigan kursdosh kerakmi? Yo, boy deganda endi hozir ularni ham biznesi bo'ladi-da kelajakda. Katta bizneslari bo'ladi. Ularning biznesi bilan shartnoma qilsa bo'ladi shu vaqtda. Ular bilan shartnomada O'zbekistonga tezroq ishimni bitirib olish uchun yaxshi kursdoshlarni uchratish niyati shunaqa. Qaysi davlatlardan kutyapsan kursdoshlarni? Amerikaga hamma davlatdan keladi. Ko'p davlatlardan keladi. Yevropa, Avstraliya, hamma davlatdan keladi. Shuning uchun hamma davlatdan bo'lgani yaxshi. Yaxshi. Demak, Husan, keyingi o'qishlaringda va oldinga qo'ygan maqsadlaringda ulkan zafarlar tilab qolamiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, azizlar, 10 yildan keyin yana sen bilan uchrashib, shunaqa bir erishilgan yutuqlar haqida suhbatlashamiz degan umiddaman. Men ham o'ylaymanki, hamma yutuqlarim erishamiz deb o'ylayman. Nasib inshaalloh. Rahmat, sog' bo'ling.